Navbatdagi o'rindiq jarayonimiz Farg'ona viloyatidagi Chimyon dam olish sihatgohini yonginasiga joylashgan. Bu ko'rkamgina shinam uchastkani avtomatika darvozasi hamda yoniga kaltkasi bilan birgalikda o'rnatib berganmiz. Avtomatika darvozamiz eniga 3, bo'yiga 3.70 bo'lgan, kaltkamizga esa 1 metrga bo'yi 3.70 bo'lgan. Mana ichki jarayonimiz bitta. Ochib yopish ishlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Ichkaridan ko'rinish holati, tashqaridan ham hozir ko'rsatib. Yopilishlari bu tashqaridan ko'rinish holatlari. Sizga shunaqangi sifatli avtomatika darvoza haqida ma'lumot kerak bo'lsa yoki narx-navolar bilan tanishmoqchi bo'lsangiz, ekran pastdagi nomerlarga aloqaga chiqishingiz mumkin yoki ushbu avtomatika darvoza